Tezkor xabar. O'zbekistonda yana bir dahshatli fojia ro'y berdi. Ariqdan erkak kishining jasadi topildi. Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabin. Xabarlarimiz kengroq tarqalishi uchun like tugmasini bosishni unutmang. Farg'onada ariqdan erkak kishining murdasi topildi. Bugun 2 noyabr kuni Farg'ona shahar Chekshura mahalla fuqarolar yig'ini Bobur kolxozi hududidagi 26 maktab yaqinidagi ariqdan yoshi taxminan 40-50lar atrofidagi erkakning murdasi topildi. Uni dastlab maktab o'quvchilari ko'rgan va direktorga aytgan, deyiladi xabarda. Bizni kuzatishda davom eting, kanalimizga obuna bo'lib, podpisatsiya tugmasini bosib qoldirishni unutmang.